Assalomu alaykum, UzBlog YouTube kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Kamina Qonchbek. Bugun sizlarning e'tiboringizga Toshkent shahrining Olmazor tumanida joylashgan 5,5 sotkadan iborat bo'lgan juda ham katta hovli maydoniga ega bo'lgan xonadonni ko'rsatib o'tamiz. Juda ko'pchilik mana shu es shahar taraflardan hovli yer maydonlari so'ragan edinglar. Bu sizlar xohlagan hovli tusi katta bo'lgan yer maydoniga ega bo'lgan xonadonimiz bo'ladi. Demak, kadastr hujjatlari, hamma narsa bor xonadonda. Demak, kanalizatsiya kirgizilgan, sovuq suv bor, issiq suvni mana shu boiler orqali isitiladi va svet, gaz hammasi xonadonda mavjud. Demak, xonadonning o'ziga to'xtaladigan bo'lsak, mana shu ko'cha tarafiga 17 metrdan tashkil qiladi, uzunasiga esa 47 metrdan tashkil qilar ekan, bu tarafida esa 14 metrni tashkil qiladigan yer maydonimiz bo'ladi. Demak, mahalladan xonadonga kirganimizdan so'ng kirgan joyimizning o'zi bu yerda xonadon joylashgan, to'g'rimizda hovli maydonlari joylashgan. Bu taraflarda esa oshxona va yuvinadigan xonalarimiz titan joylashgan, ya'ni suv isitadigan qurilmalar joylashgan xonalarimiz bor. Xonadonda yana undan tashqari kanalizatsiya ham o'tkazib qo'yilgan. Gaz, svet, suv bor, aytib o'tganimizdek. Demak, bu orientirlarga to'xtaladigan bo'lsak, Toshkent shahrining Sebzor ko'chasi orqali, Nurafshon ko'chasi orqali eski shahar targ'ov sentriga kelamiz va u yerdan o'ngga qayrilamiz. O'ngga Beruniy tarafga yurganimizdan so'ng, svetofordan o'tganimizdan so'ng chap qo'lga kiriladigan ko'chamizdagi joylashgan xonadonimiz bo'ladi. Atrofida 3ta maktab, bog'chalar mavjud, bozorchasi mavjud va undan tashqari Chorsu bozoriga juda ham yaqin joyda joylashgan xonadonimiz bo'ladi. Bu yerda to'g'ridan-to'g'ri uy egalariga bog'lanasizlar, maklerlar ishtirok etmaydi. Mana bu xonadonning ostki tarafi podval qilib qo'yilgan, bu taraflarida esa podushka qilib qo'yilgan. Podvalga mana bu joydan tushishimiz mumkin. Xonadonning o'zi esa pishig'ichdan qurib qo'yilgan. Bu yerda 2ta xonamiz joylashgan va undan tashqari bu yerda 1ta xonamiz bor. Xonadonning minus taraflariga to'xtaladigan bo'lsak, mana shu holatida avtomobil kirgazishlik qiyin, lekin xonadon tupikda joylashgan. Mana bu joydan avtomobilni kirgazishlik sal qiyinroq bo'ladi. Demak, mana bizdan, ya'ni biz degan bo'lsangiz, avtomobil kirgizadigan alohida joylar ham qilsangiz bo'ladi. Juda ham uzunasiga tushgan xonadon. Sizlar bilan UzBlog YouTube kanali bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling.